bunga qarang, muxtor aka, muxtor emas, abror. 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 Bular savolga javob bermadi. Maymun. Maymun, maymun tasodiflar bilan o'tgan kunlar asarini yozib qo'ya olmaydi. Agar yozib qo'ya olaydi desa, shu gapni gapirgan odam ateist bo'ladi. Muborak bo'lsin ateistligingizlar. Din bor. Bular ateist deydi-yu, dinsizman deydi-yu. Dinsizlikka iymon keltirib olgan bular. Inkor degan dini bor bularni. Men ko'rmayapmanmi? Ha, demak yo'q. Ha, battar bo'lsin, qo'ya beringlar. Bye.